assalomu alaykum ə, bu videodan boshlab sizlar bilan yangi mavzuni yangi topikni boshlaymiz bu qaysiki errorlar va exceptionlar degan mavzu ekan error nima ekseption nima kelinib chiqamiz o'zbek tiliga to'g'ridan to'g'ri tarjima qiladigan bo'lsak error xato degani exception esa istisno mustasno degan ma'nolarni bizga berar ekan kerakli ikkalasini yani bir biridan farqini va qanaqa holatda ishlatilishini ya'ni qanaqa holatda yuz berishini ko'rib chiqamiz biz platterda uh, mobile applicationlar yozganimizda misol uchun um, foydalanuvchilarimizni registratsiya qilishimiz kerak bo'lsa ya'ni sign up qilish vaqtida foydalanuvchining misol uchun loginiga ya'ni user namiga faqat uh, sonlar va raqamlarni ishlatishga ruxsat bergan bo'lsak lekin uh, foydalanuvchi uh, o'zining username sifatida ya'ni login sifatida stikerlarni yozgan bo'lsa uh, biz boshqa applicationlarda ko'rgan bo'lishinglar mumkin o'sha yozayotgan joyini pastidan qizarib aytadi bizga yo'q sen uh, login o'rnida faqat sonlar va raqamlarni ishlatishing mumkin degan uh, bizga qizil yozuv bilan bizga xabar beradi demak sen noto'g'ri qilyapsan unaqa emas bunaqa degan narsani demak bu narsa bizda exception exseption ekan ya'ni istisno holat biz faqat sonlar va raqamlarga ruxsat bergandik lekin u istisno qilib stikerlardan foydalanmoqchi bo'ldi va biz unda foydalanuvchiga qanaqadir xato degan yozuvni ko'rsatdik bu degani exception degani dasturchi tomonidan kutilgan xatolikni dasturchi tomonidan yuz berishi mumkin bo'lgan xatolik ya'ni dastur ishlash vaqtida har doim ham kutilgandak ishlamaydi ya'ni foydalanuvchi -um kiritayotgan ma'lumotlarga bog'liq ravishda dastur ishlash vaqtida xatolar yuz berishi mumkin yoki flatterni o'zida qanaqadir xatolar yuz berib qolishi mumkin ya'ni flatter dardni ichini o'zida o'sha paytda agar biz qanaqadir xato yuz berishini oldindan bilsak va shu shu xato yuz berganda qanaqadir ish qil demoqchi bo'lsak biz exception derkanmiz bu holatni ya'ni istisno holatlar uchun biz ushbu istisno holatlarni ham handle qilib ketarkanmiz ya'ni shunaqa hodisa yuz bersa shunaqangi xatolik yuz bersa mana bu ishni qil ya'ni boyagi misolimizda foydalanuvchi agar o'zini login sifatida stikerni kiritsa shunaqangi xato narsa kiritsa mana bu narsani yoz degan narsani biz exseption derkanmiz ikkinchi ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa bu error ya'ni xato bu nima misol uchun dasturimiz ishlash vaqtida dasturchi o'zi kutmagan xatoliklar ham ro'y berishi mumkin ya'ni dasturchi tomonidan ushbu qanaqadir xatolik yuz bergan vaqtda ushbu xatolikka qarab turib boshqa bir hodisani bajarib ketishi o'ylanmagan bo'lsa ya'ni dasturchining qanaqadir aybidan dasturda xatolik yuz bersa ya'ni dasturchi buni kutmagan va qanaqadir xatolik yuz berdi bu biz biz buni error deb atar kanmiz ya'ni yuz berishi kutilmagan exception bu bizda error deyilar ekan kelinglar o'zimiz uchun birorta exception e, yaratib ko'ramiz ya'ni exception hosil qilib ko'ramiz e, bizda list bor <laughs> edi listimiz sonlardan tashkil topgan nomi e, a ichida ikkita qiymat bor to'rt hamda sakkiz degan demak ikkita elementdan tashkil topgan e, butun sonli array keyin shuni ekranga e, to'qqizinchi elementini chiqarib ko'ramiz ya'ni to'qqizinchi elementdan chiqarish uchun a to'rtburchak qavs belgisi ostida to'qqiz yozamiz ya'ni bu arrayning o'nta elementi bo'lsa kamida o'nta elementi bo'ladigan bo'lsa bizga bu qiymat to'g'ri chiqadi lekin hozir biz ushbu arrayda mavjud bo'lmagan indeksdagi qiymatni ekranga chiqarmoqchi bo'lyapmiz birgalikda ko'ramizmana Uh, range error deyapti ya'ni bu dasturchi tomonidan kutilmagan xatolik ya'ni bu xato uh, berdi bizda nima deyapti ushbu arrayning indeksi 0 dan 1 gacha, lekin 9 ni so'rayapsan olib berishdi manga deyapti bu degani -e de uh, dasturda uh, error yuzaga keldi ya'ni dasturchi kutmagandi ya'ni dasturchi o'zi bilmagan holatda uh, ikkita elementdan tashkil topgan arrayning to'qqizinchi elementidagi qiymatni o'qishga yoki yozishga urinsa e, bizda xuddi shunaqangi e, error yuzaga kelar ekan ana endi keyingi kelinglar yana bitta bir e, error yuzaga keltirib ko'ramiz e, misol uchun bizda string e, b degan o'zgaruvchimiz salom degan so'zga teng bo'lsin yoki okay. hozir hello degan kelinglar ekranga chiqarib ko'ramiz shu b o'zgaruvchimni ushbu b o'zgaruvchimizni mumkin bo'lmagan bir qiymatiga uh, murojaat qilgan holatda yana bir uh, errorni yuzaga keltiramiz ya'ni o'zimiz bilgan holatda uh, error yuzaga keltiramiz uh, bni biz bilamiz substring degan metodi bor ya'ni bizga uh, stringni kesib beradi misol uchun bir deydigan bo'lsam birinchi indeksdan boshlab misol uchun birinchi indeksda e bo'ladigan bo'lsa ello degan yozuvni manga ekranga chiqarib beradi kelinglar biz bir emas misol e uchun shu yerga boshqacharoq raqam e -ka beramiz misol uchun adashib ketdiyu minus qirq degan qiymat kelib qoldi shu yerga ya'ni bu ham qaysidir bitta o'zgaruvchidan keladigan bo'lsa dastur ishlash vaqtida e ushbu o'zgaruvchidan manfiy qiymat ya'ni boshqacha qiymat kelib qoladigan bo'lsa nima hodisa yuz berarekan mana ekran ekranda yana xato yuz berdi bizda nima deyaptiki san minus qirqna beryapsan lekin biz substringni mana substringni ichiga kirib ko'radigan bo'lsak shu yerda misol uchun substring funksiyamiz qanaqangi qiymatlar qabul qilishi ya'ni biz unga nima berib yuborishimiz qanaqangi formatda berib yuborishimiz berilgan agar bu o'zi kutgan formatda o'zi kutgan qiymatlardan chegaradan tashqaridagi qiymatlarni beradigan bo'lsak bizga xuddi shunaqangi range error berar ekan xuddi tepadagi listdagiga o'xshab bu videodagi asosiy maqsadim sizlarga error va exception nimaligi haqida tushuntirish edi ya'ni nazariy video edi keyingi videodan boshlab sizlar bilan ushbu exceptionlar ustida chuqurroq uh, o'rganib chiqamiz bu video kursimizdagi juda yam muhim qismlardan biri hisoblanadi sog' salomat bo'linglar shu bilan bu videom yakuniga yetdi